iPhone 8 haqidagi barcha ma'lumotlar bir konseptda. Handy Ebowerglich resursi iPhone 8 ning real konseptini taqdim etdi. Uni ishlatishda insiderlar tomonidan avval xabar qilingan barcha ma'lumotlar inobatga olindi. Bu haqida Hightech nashri xabar berdi. Konsept uchun dizaynerlar Apple saytida iPhone 7 ruhidagi sahifani yaratishdi. Insiderlar smartfonning yon tomonlari qayrilgan va shisha korpusli bo'lishi haqida ma'lum qilishgandi. Bundan tashqari iPhone 8 qurilmasi yanada yaxshilangan kamera, USB Type-C porti va AMOLED ekraniga 16 megapikselli va 8 megapikselli kameraga ega bo'lishi ta'kidlangan. Uyga tugmasi yanada universallashadi va barmoq izlari skanerni saqlab qoladi. Yangi qurilmaga iris skaner ham o'rnatiladi. iPhone 8 3 xil o'lcham va 6 xil dizayn variantida taqdim etilishi kutilmoqda. Smartfon Apple Pencil va simsiz zaryadlash tizimini qo'llab-quvvatlaydi.